Yo'llab salom yangar ilohiy kalom. Alp To'nga Afrosiyob, shahar yurdirkan. Chin mardlikka boy ahdi, qadim sun'iy poytaxti, asrlar aro mangu beqiyos malohat. Tutib taqdir qo'lidan, Buyuk Ipak yo'lidan, qo'ng'iroqsiz Aka, aka. Bor-e. Chaqorliyon, go'yo qo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram qilgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik, sharq gavhari Samarqand, dedi Temur Sarhand. Uning davridan nishon tarixda qoldi nomi. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur Samarqand hali ro'yi sulton. Ishlarim davom etdi, davrida ko'kka. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon. Ustoz shogirdlar birga yetdilar ancha sirga. Ko'p xayrli inshoot bo'ldi o'lkada bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli Nurafshon bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo anglab soz, Navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q, xalq g'amitin g'ani. Turkiyda chekib alam, etdi elni yak qalam. O'qilar to borki ko'z, Navoiy yaratgan so'z. So'zga eshga tasvir, unga ega musavvir. Olam eslar ustodni, Kamoliddin Behzodni. U yaratgan asarlar mangulikdan xabarlar. Samarqand dilbar shahar, ilhom oladi bashar.